bismillahi rohmanir rohiym alhamdulillahi robbill alamin ala ala bad sahobalar hayoti haqida bo'layotgan darsimizni alloh subhanva taolodan yordam so'rab davom ettiramiz navbatdagi qissamizni qahramoni umar ibn saad degan sahobiy haqlarida de. mana bu sahobiyni hayoti haqida bizga ikkita bir bosqich kelgan birinchi bosqich yoshlik holatidagi qissani aytib o'tamiz keyingi darslarimizda yoshi katta bo'lgan holatidagi qissalarni aytib o'tamiz albatta mana shu sahobalarni mana hayotlarini o'qib eshitar ekanmiz endi quruq mana shu eshitish bilan qolmasligimiz kerak quruq eshitaydigan bo'lib qolmasligimiz kerak balki mana bularni sahobalar o'zlarini hayotiga islomni qanday tadbiq qilganligini ko'rib bilib o'rganib o'zimiz ham mana shundan bir manfaatlar olishimiz kerak demak mana bugungi qissamiz insonni qalbidagi o'ralib qolgan marazlarni silkitib silkitib yog'dirib tashlaydigan bir ajoyib qissalardan umar ibn saad umar ibn xattob roziyallohu anhu umar ibn saad haqida tengi yo'q kishi deb turib aytgan bizni qissamizni qahramoni mana shu umar ibn saad yoshlik chog'ida çağıda, go'daklik chog'idanoq yetimlik kosasi faqirlik kambag'ollik holatini boshidan kechirdi otasi bu bola hali ozgina bir ulg'ayishdan oldin biron bir moli dunyo yoki biron bir mana shu farzandiga qaraydigan kimsani tashamasdan turib vafot etib ketib qoldi lekin onasi ko'p o'tmasdan auz qabilasini bir boylaridan bir mol dunyo ahliga bittasiga turmushga chiqdi uni julas suay deb turib nomlanardi lekin u kishi ham mana shu julas ham bu ayolni o'g'lini umayirni o'zini kafolatiga oldi mana shu bolasini quchoq ochib kutib oldi umayr julasni yaxshiligidan nihoyatda yaxshi tarbiya qilib nihoyatda chiroyli bir lutf ko'rsatganligidan yetimligini unutadigan darajadagi xuddi otani mehrini mana shu julasdan oldi umayr ham julasni nihoyatda qattiq yaxshi ko'rdi Xuddi julas ham umayrni nihoyatda qattiq yaxshi ko'rardiki xuddi ota bola edi odamlar olmardi, bular ota bola deb turib o'ylardi ko'rgan odam qachon Ulg'i umayr mana shu qissamizning qahramoni ulg'ayib yosh katta bo'lgan sari julasni muhabbati unga bo'lgan muhabbati yana ham ziyoda bo'lib yana ham undan ajablanib zavqlanib shunday unga bo'lgan muhabbati oshardi julas shu darajada bu qissamizni qahramonidagi mana shu qissamizni qahramoni bo'lgan yigitni nihoyatda yaxshi ko'rardi sababi bu bolada shunday ziyraklik va qobiliyatlari bor ediki har bitta ishida ko'rinib turardi har bitta ishlarida ajoyib bir ishlarni qilardi omonati bor edi sodiqligi bor edi qanaqa ish qiladigan bo'lsa omonat bilan sidiq bilan vafo bilan qilardi yosh mana shu qissamizni qahramoni umayr hali yoshi o'ndan o'tmagan mana shu atroflarida bo'lib turgan holatida islomga kirdi bu kishi mana shu iymon qalbiga kirar ekan qalbi bo'sh holatda iymon topib turib qalbiga mahkam o'rnashdi xuddi sof bir tuproqqa hech narsa bir sepilmagan sof tuproqqa urug' sepilib unib o'sib chiqqandek xuddi islom buni jajji sof nafsiga shunday joylashib qalbini yuragini tub tubiga singib ketdi islom yoshlik chog'idanoq rasul sollallohu alayhi vasallamni orqasidan namoz o'qishlikka shoshilar hech kechikmardi gohida o'zi masjidga borardi gohida mana shu ota sifatida bo'lgan julas bilan birgalikda borardi onasi bu borib kelayotganligini ko'rib nihoyatda xursand bo'lib yurardi mana shu umayr ibn sad Sa mana shu tarzda yashab turar ekan nihoyatda tinch osuda shunday bir tiniq, tiniq musaffo bir hayotda yashardiki bu tiniq hayotda hech kim layqalata lay olmaydigan darajada bir yashardi hech kim bir hara qilib qo'ymaydigan buzib yubormaydigan darajada yashardi lekin alloh subhanava taolo mana shu hali yoshlik chog'idanoq endi o'n yoshga qadam qo'ygan bolani shunday qattiq bir imtihonga duch qilishni xohladiki mana bu imtihonga katta odamlar ham sabr qilib tura olmaydigan darajada endi bu tengqur bo'lgan yosh bolalarni gapirmasak ham bo'ladi hijratni to'qqizinchi sanasida rasululloh sollallohu alayhi vasallam tabukga qarshi ya'ni rumliklarga qarshi jang qilib boramiz dedi tabuk jangi deb turib mashhur bo'lgan musulmonlarni mana shu jangga tayyorgarlik ko'rishlikka buyurdi Rasul sallallohu alayhi va sallam qachon agar bir jangga chiqmoqchi bo'lsa u jangni ochiq mana shu jangni qilamiz deb turib hech aytmardi. lekin insonlarga mana shu tabuk jangida bu Tabukka boramiz rumga qarshi jang qilgani boramiz dedi ya'ni Rasul sallallohu alayhi va sallam mana shu yoqqa jang qilib borishdi ochiq aytdi sababi rumga jang qilib borishdi, safari uzoq mashaqqat qattiq bo'lganligi uchun dushmanni quvvati nihoyatda katta edi insonlar o'zlarining bunday qadamini o'ylab bosishlik uchun nima qilayotganligini bilishliklari uchun rasul sallallohu alayhi vasallam shunday ochiq aytdiki natijada odamlar tayinlanib olsin tuzuyroq bir o'zlarini qirol aslahasini olib olsin degan ma'noda mana shu paytda yoz kirib qolganligiga issiq qattiq bo'lganligiga mevalar pishishligiga qaramasdan va odamga shunday soya yoqimli bo'lib faqat soyada dam oladigan bir holatga kelishiga qaramasdan mana shuni qanaqa holati bo'lishiga qaramasdan musulmonlar rasululloh sallallohu alayhi vasallamni da'vatiga labbay deb javob berib labbay ya rasululloh aytganingizni qilamiz deb turishib rasulullohni buyrug'iga tayyorlana hozirlana boshlashdi lekin ba'zi bir munofiqlar bor edi ana shu yerda ham mana shu munofiq bo'lgan kimsalar musulmonlarni azmu qarordan qaytarishga urindi himmatlarni pasaytirishga urindi shaklarni qo'zg'atishga urindi rasulullo sallallohu alayhi vasallam haqida har xil bir yomon gaplarni gapirishardi o'zlarini xos majlisida o'tirib qolganda bular munofiqlar o'zlarini yaqqol kofir ekanligini ko'rsatib beradigan darajadagi bir so'zlarni gapirishardi mana shu safarga chiqib ketishdan shu jangga chiqib ketishdan oldin ba'zi bir kunlarda bu yosh bizni qissamizni qahramoni umar ibn saad o'zini uyiga masjidda namoz o'qib bo'lganidan keyin qaytar ekan shunday qalbi zavqqa shavuqqa to'lib toshib yotgan holatda qaytdi chunki musulmonlar mana bu jihod uchun Alloh yo'lida shahid bo'lish uchun qattiq tayyorgarlik ko'rayotganligini ko'rdi o'z ko'zlari bilan ko'rdi quloqlari bilan eshitdiki musulmonlar o'zlarini qurbon qilish uchun Alloh yo'lida nihoyatda shaylanishardi ayollarni ko'rdi ansonlar muhojirlarni ayollari Rasul sallallohu alayhi va sallamga kelib o'zlarini taqinchoqlarini berishardi Rasul sallallohu alayhi va vassallamga tashlab ketishardiki Alloh yo'lidagi mujohidlar ana shuni sotib foydalansin deb turib qarang mana shunday bo'lganda biz mana shu yerlardan agar o'zimizga ibrat olmaydigan bo'lsak qaysi narsadan ibrat olamiz mana bu jihodga biz jihodni og'zimizga tilimizga olishga qo'rqamiz sababi jihodni tashaganligimiz uchun biz xor bo'ldik bu xorligimiz bizdan ketmaydi illo mana shu jihod qilishimiz bilan ketadi muhojir ayollar erlarini o'zlari farzandlarini o'zlari bor jihodga bor Alloh yo'lda shahid bo'lgin deb turib o'zlari undab turardi o'z ko'zlari bilan mana shu yosh bola qissamizni qahramoni usmon ibn affonni bir qop dinorlar to'la bo'lgan bir qopni olib kelganligini ko'rdi ming dinor bor edi edikan ana shu qopni ichida shunday rasul sollallohu alayhi vasallamga berdi ana shuni abdurahmon ko'rdi yelkasida ikki yuz uqiya tilla tanga ko'tarib kelardi u ma'lum bir miqdordagi o'lchov bo'lgan endi ana shu davrda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni oldiga shunday tashladi balki bundan ham bir ajabliroq holatni ko'rdiki faqir bo'lgan qiynalib yashayotgan uyda faqat bitta o'rganishga ko'rpa to'shagi bo'lgan odam ham ana shu ko'rpa to'shagini chiqib sotishga urinardi kim oladi meni yani ko'rpa to'shagimni kim oladi olinglar men mana shu qilich sotib olib Alloh yo'lida jang qilaman shahid bo'laman deydigan kishilar bor edi shuning uchun u islom bizgacha yetib keldi agar hozular u davrda bizga o'xshagan odamlar bo'lganda ana shu davrdagilar biz u kofirlarga ta'sim bo'lib kofir bo'lib ketgan bo'lardik ana shular sahobalar erkak bo'lganligi uchun bizga mana shunday islom yetib kelyapti Umayr mana bu ajoyib bir suratlarni qayta qayta ko'rar ekan o'zi ichida shavqlari to'lib toshib yotardi mana shuni ko'rib ajablanganligidan bir tarafdan xursand bo'lsa ikkinchi tarafdan g'amgin bo'lib nihoyatda xafa bo'lardiki o'ziga ota Simon bo'lgan julasni mana bunday musulmonlar bilan birgalikda qo'zg'alishdan kechikib turganligi qudrati imkoni borligiga qaramasdan boyvachcha bo'lishiga qaramasdan jihodga chiqmasdan o'tirib olganligidan ajablanardi nima uchun bu harakat qilmayaptikan deb turib shunday ajablanib turardi keyin mana shu qissamizni qahramoni umayr julasni himmatini qo'zg'ishni xohladi jihodga bo'lgan shavqini oshirishni xohladi ko'rgan eshitgan narsalarni xabarimni berdi manda bunday bo'lyapti voqealar siz ham jihotga chiqing degan bir ma'noda odamlarni holati haqida aytib berdi ayniqsa nihoyatda bir chiroyli bir qissani aytib berdiki mo'minlarni mu ichida mana shunday bir toifalar rasulull sollallohu alayhi vasallamga keldi nihoyatda ular rasulull sollallohu alayhi vasallamdan yalinib b so'rashdiki bizni ham jihodga ollohni yo'lida jihod qilish uchun olib keting dedi lekin rasululoh solallohu alayhi vasallam ularni olib boradigan biron bir qilor aslaha ot tuya shunga o'xshagan narsalari bo'lmaganligi uchun ularni qaytar ubordi ana shu mo'minlar qaytib ketayotgan chog'ida o'zlarini alloh taoloni yo'lidagi orzulariga yetisha olmaganligi uchun nihoyatda yig'lab yig'lab ho'ngirab yig'lab ketishyapti jihoddan shahid bo'lishlikka ular yeta olmaganligi uchun qolishyapti jihotdan mana bu holatni qarang mo'minlar nihoyatda jihodga shaylanib turibdi degan holatlarda aytib berdi lekin julas mana shu o'gay o'g'lidan bu gaplarni eshitar eshitmas og'zidan shunday bir gap chiqdi-ki, bu gap dunyoda larzaga soladigan darajadagi gap edi agar dedi mana shu paytda bu julas aytdiki muhammad payg'ambarman deb davo qilayotgan narsasida agar rostgo'y bo'ladigan bo'lsa biz unda eshikdan ham yomon odam ekanmiz deb turib aytdi umayr eshitgan gapidan dahshatga tushib qoldi Cülesdi, julasni julasdek aqli bo'lgan julasdek yoshida bo'lgan bu odam bunday gapni aytmasdi deb turib o'ylardi qanday qilib bunday gapni aytardi chunki bu gap iymondan ya'ni insonni islomdan iymondan kufrga chiqarib shunday kofirlikni katta bir eshigiga shunday kirgizib qo'yadigan darajadagi kufr gap edi nima degan bu gap muhammad sodiq bo'lganida o'zi payg'ambarman deyotgan narsasida deb aytganda ishonmayapti u Qani sodiq bo'lsa biz unda eshikdan ham yomon bo'lamiz ekan deb turib aytib qo'ydi hozir kundagi mana shu kompyuter kalkulyatorlar shunday bir narsani yechaman desangiz bemalol bir yechib ko'rsatilib berayotgandek bir masalani u yoqqa bir masalani bu yoqqa ajratgandek bu bolani aqli ham mana shu ikki holatga bo'linib qoldi bilmay qoldi qaysi holatni qilishini agar julast holatida indamasa bu holatini bekitib qo'yadigan bo'lsa olloh va rasuliga xiyonat qilishligini bildi munofiqlar hiyla qilayotgan islomga zarar berishligini o'zi mana shu yerda fikr qilib bildi endi eshitgan gapini odamlarga chiqib ayti deydigan bo'lsa rasulullohga borib aytiy deydigan bo'lsa otani manzilatida turgan bir kishiga oq bo'lishlig bor edi yaxshilikka yomonlik bilan javob berishlik bor edi chunki bu julas mana shu yetimlik chog'idan yosh bolaga yetimlik chog'idan asqotgan faqilligidan unga boyli holatiga ko'chirib unga haqiqiy otali mehrini bergan edi julas endi bu bola ikkita ishni işte o'rtasida qolib ketdiki bir biridan bu ishlar nihoyatda og'ir holatlar edi lekin bu bolakay darhol o'zini maqsadiga intildi mana shunday ya'ni bularda shu darajada bir mustaqil fikrga ega bo'lganki yoshlik chog'ida hozirgi kundagi uyda farzandlarni tarbiya qilishda işte u narsa yo'q shu hu qiynalaveradi ota o'zini farzandini ona o'zini farzandini qiynaveradi bitta narsaga qiynaveradi haligi bolani kallasi ishlamay qolgan mana shunga sabab nima o'zimiz ana shu bolalarni tarbiya qilishlikda ularni bir bemalol tasarruf qilishiga qo'ymasligimiz bir narsa qilsa uraverasiz bir narsa qilsa uraverasiz lekin mana bu yosh bola endi o'ndan o'tayotgan bola mana shu yerda nima kufr nima islom ekanligini ajratib bilyapti shunday ajratib bilyapti shunda julasga shunday qaradi allohga qarasamk ey julas dedi yer yuzida de xudo haqqi dedi muhammad ibn abdullohdan keyin menga suyumli bo'lgan hech kim yo'q edi siz eng afzal inson edingiz menga dedi menga nihoyatda katta yordam bergan edingiz lekin hozir shunday bir gapni aytdingizki agar men uni gapingizni zohir qilib aytadigan bo'lsam sizni sharmanda qilgan bo'laman agar ichimga yutib indamaydigan bo'lsam omoratimga xiyonat qilgan bo'laman o'zimni ham dinimni ham halok qilgan bo'lamanku dedi asulul sallallohu alayhi sallamga borib siz aytgan narsani rasulullohga aytaman dedi endi qadamingizni o'ylab bosing nima deyotganingizni biling endi dedi bu yosh yigit Umayr ibn Sa'd masjidga bordi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga julas ibn Suvayddan eshitgan narsasini aytib berdi rasulull sallallohu alayhi sallam mana shu yosh Umayr ibn Sa'dni o'zini oldida olib qolib o'zini ashoblaridan bittasini julasni chaqirishlik uchun jo'natib yubordi ozgina o'tmasdan julas ham keldi rasulull sollallohu alayhi sallamga salom berib rasulullohni ro'parasiga o'tirdi shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam julasga aytdiki bu Umayr ibn saaddan sen haqingda men eshitdim ba'zi gaplarni bu nimasi dedi mana mana diptürüp, yani, ge cüles, bu gaplar deb turib ya'ni xullas julasga yuqoridagi aytgan gaplarimizni aytib berdi shunda julas "Ya rasululloh bu yolg'on aytibdi endi shu yosh bolaga ham ishonasizmi endi deb turib men og'zimdan bunaqa gap chiqqan yo'q dedi sahobalar hayratdan yaqa tishlab qoldi nima deganligini julaysni de o'rtasida julayis bilan mana shu yigit o'rtasi bir julaysga qarardi bir umayrga qarardi go'yoki ular bularni qalbida ichida nimani yashirayotganligini o'qimoqchilikka shuni bilishlikka harakat qilardi sahobalar bularni ichida nima bor ekan nima yashirib turgan ekan deb turib shu bilishlikka harakat qilishardi mana shu yerda pichirlasha boshladi sahobalar ichida bir biriga pichirlashib qalblarida endi nifoqi bo'lgan kishilar bo'lsa sohobalarni ichida ham ana shu ba'zi munofiqlar bor ediki qalbida shunday nifoq shubhasi bo'lgan munofiqlar edi ana shular shunday har xil gaplarni gapirib bu endi otaga oq bo'lgan bir bola ekanda bu dedi o'ziga yaxshilik qilgan odam yomonlik qilib turaver ekan dedi boshqalari aytdiki yo'q unaqa demanglar bu bola alloh taoloni toatida katta bo'lgan bola yuzi aytib turibdi mana shu holatni rostligini dedi rasulul sollallohu alayhi vasallam umayrga e qaradi shunday yuz qonga to'lib qizarib ketgan edi ko'z yoshlaridan ko'zlaridan yoshlar duv duv bo'lib oqardi o'zini ko'ksini usti yanoqlarini usti yuzlaridan oqib turardi duo qilib turardi yo olloh men gapirgan narsamni aniq ochiqlaydigan bir oyatni tushirgin aniq ochiqlaydigan bir oyatni tushirgin dedi u julas bo'lsa bosh tortib ey rasululloh men sizga u aytgan narsalarim rost bu yosh bola aytgan gapiga qayerdan turib ishonasiz bu hech bir bilmasdan gapiraveradida men sizga gapirganim rost edi agar xohlasangiz biz sizni oldingizda qasam ichamiz dedi men dedi jua shu yerda aytdiki allohga qasam ichib aytamanki umayr sizga olib kelgan gapni men o'zim aytganim yo'q dedi qasam ichaman dedi shu qasam ichib bo'lgan paytda odamlar endi kimdan deb o'ylaydi umayr ibn saatdan deb o'ylaydi mana shu yosh bolaga hammasi umayr ibn saadga shunday ko'zlarini qaratishib shunday bir deyishga endi gapirib og'zidan chiqmoqchi Rasul edi rasululloh sallallohu alayhi vasallamga vahiy keladigan holat boshlanib qoldi rasulullohga o'zi vaqti vaqti bilan vahiy kelardi sahobalar u holatni bilishardi ko'rgan endi biz u holatni bilmaymiz lekin eşitem, mana shu vahiy kelishligini eshitganmiz mana vahiy kelishi ma'lum mana shu holatda rasululloh sallallohu alayhi vasallamga vahiy keldida sahobalar vahiy ekanligini bilishdi hammalari indamasdan o'tirdi hamma jimjit hatto pashay uchib o'tsa pashani ham ovozini eshitadigan darajada hamma jimjit ko'zlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga muntazir bo'lib kutardi julas bo'lsa xavf betoqatlik sabrsizlik qo'rquv shunday qalbini o'rab olgan edi umayida bo'lsa sabrsizlik tezroq chiqsa edi tezroq bu ma'lum bo'lsa edi deb turardi de. hamma mana shu holatda turar ekan rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ziga keldi shunda olloh aziza va jallani

xuddi mana shu yerda julas mana shu ishni qilib qo'ydi biz aytmadik deb turib qasam ichishadi Alloh taolo ularga raddiya qilib turib dar haqiqat ular kufur gapni aytishdi Islomlardan keyin kofir bo'lishdi ular va ularga yetmagan ana shu munofiqlarga yetmagan berilmagan narsani ular mana shu narsaga yetishlikka qas qilgan odamlar edi ularni bunday g'azablanishiga sabab Alloh va rasuli o'zini fazlidan ularga berib qo'ygan edi agar ular tavba qiladigan bo'lsa o'zlariga yaxshi bo'ladi agar yuz o'girib mana shu islomdan yuz o'girib ketadigan bo'lsa Alloh ularni alamli bir azobda azoblaydiki dunyoda ham azoblaydi oxiratda ham azoblaydi yerda ham ular biron bir yordamchi biron bir hech narsa yordamchi ko'makchi biron bir Shunda Julas eshitgan narsasini haq ekanligidan shunday titrab qo'rqib ketdi tili aylanmay qoldi Rasul sallallohu alayhi va sallamga qarab "Ya rasululloh tavba qilaman ya rasululloh tavba dedi umayr to'g'ri aytdi men yolg'onchiman dedi "Ya alloh taolodan ya rasululloh alloh taolaga duo qilib so'rayman, meni tavbamni qabul qilsin sizga fido bo'lay dedi shunda Rasul sallallohu alayhi va sallam umayr ibn saatga qarab turib shunday qaradi ko'z yoshlari yuzlarida oqib turardi iymon nuri shunday porlab turardi yuzda rasul sallallohu alayhi vasallam umayrni quloqlarini xuddi cho'zganday bo'lib quloqlarini silab turib ey bolakay eshitgan qulog'ing eshitibdi yolg'on eshitmab eshitmabdi robbinham tasdiqladi buni deb aytdi mana shundan keyin julays yana haqiqiy bir islomga qaytdi islomi nihoyatda go'zal bo'ldi keyinchalik sahobalar hatto buni nihoyatda chiroyli holatlarini nima qilib ta'riflab aytishadiki umayr ibn Ubayrga, mana yani shu umayr ibn saatga bo'lgan nihoyatda mehribonchiligi g'amxo'rligini qissa qilib aytib berishadi julasni o'zi ham qachon umayr bu kishiga eslatiladigan bo'lsa alloh taolo men tarafdan uni yaxshilik bilan mukofotlasin deb turib aytardi meni u kufrdan qutqarib qoldi jahannamda jizg'anak bo'lishlikdan meni qutqazib qoldi deb turib aytardi xullas qissamiz mana shu yergacha lekin bu qissamiz mana bu bizni qissamizni qahramoni bo'lgan ulug' sahobiy umayr ibn satni hayotida bo'lgan eng ajoyib surat emas balki undan ko'ra ajoyibroq suratlar bor uni darslarimizda o'tamiz bu yoshi katta bo'lganlik holatidagi hali qissalarimiz u holatda ajoyib keladi alloh taolo o'zi sahobalardan rozi bo'lgan bo'lsin allohu alam bo'lsinalaykum va rahmatullohi va barakatuh